Xullas, biz adashib qoldik. Ko'ryapsanmi? Biz adashib qoldik. Mana bu boshqa yo'ldan kirib ketdik. Asadni sharofati bilan. Rosa kaltak yedi mendan. U yoqda tog'da nima bo'lyapti, nima bo'lyapti deb Ko'kto'rgisdan chiqibdi. Deb kattakon og'layapti. Ovoz. Ishqilib kutib turinglar, hozir yetib boramiz biz. Kelyaptilar, shuncha kutyapmiz. Yo'lga chiqqanimiz qachon edi? Hozir man qilaman. Qizlar, hozir man qilaman. Asadga rahmat. Mana boshqa yo'ldan haydovdim, mana bizda gay ushadi. Endi meni права m yo'q. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Sanda bormi? Shuncha narsa bizda. Boqo. Soching nima bo'ldi? Qizlar qilib qo'ydi. Ey, aytgach, yur. Yur, yur. Ha? Qizlar, man ertalabdan beri so'rayapman. Charchab ketdik-ku. Yo'lda ham so'radim masalada. Nima shart berasizlar o'zi? Yoki biza beraylikmi? Bo'ldi, xo'p. Sizlarga birinchi shart. Qo'limizdagi hamma yuklarni olib tepagacha o'ziga tashib borasiz. Ajab. Ey, odam charchab ketdi. Ey, sanmi? San nimaga ko'tarmagansan o'zi? Ko'taray. Mana bularni olgin, jo'ra. Ol bittasi. Emas menga, voy. Nima mumkin emas, nima mumkin emas? Oyog'imni kirizam. Qachon bo'ldi u? Ha, bo'pti, to'xta. Ko'tarish kerakmi? Ko'tarish kerakmi? Ko'tarish kerak. Ko'tarlar, ketdik. Yo'q, kel. Ko'tar, ko'tar, ketdik. Day, day, day. Orqada qolib ketdik, davay, davay, davay. Ey, qizlar, ola yuklaringni, ey. Ketamiz hozir.